Zerikarli, to'g'rimi? Shuning uchun kutib oling Lucky Chunk 5000 dan ortiq Lucky bloklardan iborat bo'lgan va eng tagida esa Endga olib boruvchi portali mavjud. Maqsad eng pastgacha kovlab borish. Ishonavering, bu oson bo'lmaydi. Tahorat qilib, mana shu yerda sindiramiz. Mana tushdi. Ay, yo'q. Oy! Блин. Oxirida esa Lucky blokdan tushgan narsalar evaziga ajdarni yo'q qilishga urinib ko'ramiz. Haytgacha eng muhimi esdan chiqibdi. Albatta videoga like bosib, hali ulgurmagan bo'lsangiz kanalga obuna bo'lib qo'ying. Sababi 80% odamlar obunasiz ko'rar ekan. Buni albatta to'g'irlash kerak. Xullas, bugungi videoda biz Lucky Chunk'da yashashga harakat qilamiz. Mana sizlar ko'rib turibsizlar uni. Gigant, dahshatli darajada katta. Va men o'z mikrofonimni Husonga berishdan mamnunman. Gapir. Biz sindiramiz, tushamiz. Sindiramiz, tushamiz. Tushamiz, sindiramiz, o'lamiz. Lekin videoni oxirigacha men o'lmayman. Ikkalang o'lishing mumkin. Mayli. Ukam, seni o'zim o'ldiraman. Ajdar bo'lsa ishonmaysizlar, ishonmaysizlar. Oyog'imni tagida, ishoninglar. Aynan mana shuni oyog'ini tagida. U ana bu yerda o'zim qurganman, bilaman. Shu yerda Bu borligini. nerdan? Bu boshqa Minecraft выживания lardan ajralib turmasligi uchun daraxt qo'shib qo'yganmiz. To'g'ri. To'g'ri. Yana aytgancha, juda muhimi, agar sizlar ham mana shu Lucky olamda yashamoqchi bo'lsanglar, Lucky Chunk'da meni Telegramga shartda o'tasizlar. Shartda o'sha yerda bo'ladi. Ishoninglar. Shartda bunday uradi hamma. Aa, qadalgan xabarda bo'ladi. Voy la'nat, omadsiz shox, omadsiz shox. Nima? Yo'q, quyon. Quyon o'ldiruvchi. Meni o'ldiryapti. Uni bosma, bosma faqat shuni. Nimaga? Hozir portlaydi. Zo'r narsa tushar. Ah, What the hell, bro? Shu nima qilyapsan, shu? Bilmayman, nima bu? Xullas, mana bu Lucky seni qilich. Qiliching dunyodagi eng zo'r qilich hisoblanib, u qilichning qobiliyati qilichlar orasida yo'q. Menda ajoyib g'oya bor. Xullas, biz mana versakni yo'qotmasligimiz kerak. Xo'sh. Versakni yo'qotmaslik uchun men o'lmasligim kerak. Lekin men baribir o'lar ekanman, bunday o'ylab qarasa, shuning uchun blok topsakda, uzoqroqqa sal qursakda, versakni o'sha yoqqa olib borib Yo'q, bu qo'ysak. chunkdan chiqishi mumkin emas. Yo'q. Lucky hip. Yo, buncha qiyinmi? O'ylagandan 80 barobar qiyin ekan. Ya, зато temir bloklar bor pastda. Shoh, bu yoqqa kel. Sen mana bu yerdan kovlaysan, mana bu yerga tur. Tur, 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 tur. Sen mana shu yoqqa tush, men mana bu yoqqa tushaman. Hop, endi bo'lsa kovlaymiz hamma. Kim ko'pga borar. Ketdi, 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 kovlanglar. Man мусор larni sal yo'q qilaylik. Мусор lar. O'ylasan hozir baribir. Ya, dinamit ana, hozir мусор yo'q bo'ladi. Ha, yo'q bo'ldi, мусор yo'q bo'ldi. Ko'z o'ngimda мусор portlab ketdi. Otli skeletli ot. Ma! Ma! Jonim cheksiz. Jonim cheksiz emas, urmanglar. To'xtanglar, bizga reja kerak. Bu ketishda bo'lmaydi. Качка bo'lamiz, ajdarni o'ldiramiz. Rejani iti ittir, yo'q. Zo'r yer, короче. Itni rejasi demoqchi edi to'g'rirog'i. Ha, bo'lmay qoldi. Demoqchi Uyalib edim. ketdi. Aytganim yo'q-ku. Ha, man tagida tur jo'ra. Yo'q. Urmalaring. Böyle pastga qarab Ö, kovlayman. Portalni yoqib qo'ydim. Sakkizta dinamit. Uyal, uyal, portalni yo'q qilding. Ana u Bo'lmas ketgan. Qaranglar, men portalgacha sog'omon yetishni yo'lini tushdi menga. Короче, blokni sindirasan-ku. Ha. Blok sinmasdan o'zi tushyapti. Bu degani Yo'q. hech narsa tushmaydi, bemalol oldigacha bora olamiz. Otni kiyimini topdim, shox aka, kiydiramiz. Yo, Bob. Bob. Bobni o'ldir. To'xta, menga dinamit tushdi. To'xta, to'xta, men o'zim Yo. qilaman. O, shipi bor ekan. Yo! Sen meni Yo, Bobni o'ldiraylik. Bob, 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 Bob. Men Bobni o'ldira olmayman, aytinglar. Yo'q. Yo'q, tarov. Yo, otmay, otmay tur. Блин, oyoq sanda bor-ku. Nimaga? Hammasini bir tarafga qaratib qo'yish kerak. Ishlamaydi bu endi. Короче, men shu yoqqa ender chest qo'yaman, oldiga uncha narsa sindirmanglar. Bo'pti, burchakka. Keyin narsani ham qo'y. Bo'ldi. Xo'sh, men bugun mana buni, mana bu qilich bilan men bilasizlarmi kimni o'ldiraman? Ajdarni. Menga yordam beringlar. Wither! Qaysi yaramas? Men. Uyalsang bo'lardi. Husanni Minecraftda otib yuborganiga, Shoxa esa hech narsa qilolmayotganiga qaramasdan, men uni o'ldiraman. Ha, mana buni bosish kerak. Portlab ketadi hozir. Shoxani ham otib yuborishdi. Bitta bu yoqqa. O, bomba o'ladi hozir. Joni ketdi. Joni ketdi lekin. Yo'q! Yo'q! Wither. Keldi, keldi bor. Wow! Bir zarbada one shot. Xullas, menda bitta zo'r g'oya bor. Bu g'oya hammaga yoqadi.